Mamlakatimiz shahar tumanlarini o'rganuvchi, yangidan kashf qiluvchi xalqona yo'l bo'ylab ko'rsatuvchi xonadoningiz mehmoni. Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Yo'l bo'ylab ijodiy jamoasi Samarqand viloyatidagi xizmat safarini o'rganishlarini davom ettiradi. Ko'rsatuvimizning bu galgi sonida biz Samarqand viloyatining Payariq tumanini o'rganamiz. Albatta, hozirgi paytda biz Payariq tumani tarix muzeyidamiz. Avval tarix, undan so'ng tumanni o'rganamiz. Boshladik. Muzey qachon tashkil etilgan? Muzeyimiz joriy yilning 28 oktyabr kuni shaxsan tuman hokimining tashabbuslari bilan Payariq tarixi davlat muzeyi tashkil etildi. 2023 yil 28 oktyabr. Shunday. Unga qadarchi? Unga qadar tumanimizda muzey bo'lmagan. Muzeyimizda hozirgi kunda 250 dan ziyod eksponatlar o'rin olgan. Ushbu eksponatlarning barchasi tumanimiz hududidan topilganligi bilan alohida ajralib turadi. Muzeyimizning bu qismida ma'naviy sohaga e'tibor qaratilib, milliy qadriyatlarga, urf-odatlarga, o'sha paytdagi mehnat faoliyatiga doir eksponatlar joy olgan, oziq-ovqat tayyorlashda keng foydalanilgan. Necha asrni qamrab oladi muzey? Muzeyimiz qamrab olishi hozirgi bu yerdagi eksponatlarga qarab baho beradigan bo'lsak, 4 asrga oid eksponatlar jamlangan bu yerda. Bu yerda 9-10 asrlarga oid eksponatlar ham bor. Bundan tashqari 19-18 asrga oid eksponatlar ham o'rin olgan bu yerda. Mana shu ham yaqin tarix, yaqinda foydalanilgan, lekin bu ham bir tarixga aylandi-da. Shunday. Hozirgi yoshlarimiz uchun ham bu yangilik hisoblanyapti. Chunki bu yerga tashrif buyurganlar muzey bilan tanishib, eksponatlar bilan tanishib, bu nimada foydalangan, buni vazifasi nima ekan degan savollar bilan murojaat qilgan holatda ularga xulosa qilib, demak, bugungi hozirgi bu narsalar yoshlarimiz uchun tarixiy eksponat sifatida bemalol saqlasak bo'ladi degan tasavvurga keldik biz. Xuddiki bir 200 yillik tarixga o'xshab tuyuladi-da. Shunday, albatta, albatta. Bundan tashqari muzeyimizda mana mus ko'zalar, misdan yasalgan buyumlar var. Bularda hammasi o'sha tumanimizda usta hunarmandlar tomonidan ishlab chiqarilib, o'sha fuqarolarda doimiy ravishda foydalanib kelingan eksponatlar. Yana bir qiziq eksponat azizlar. Mana shu somovarlar ham yaqin tarixda foydalanilgan bulardan. Lekin hozir bir o'tmishga tarixga aylanib, muzeydan o'rin oldi-da bular, to'g'rimi? Hozir deyarli foydalanilmaydi. Shunday, albatta, hozir kunda zamonaviy moslamalar chiqqanligi bois bular iste'moldan ancha nima tib qolyapti. Qishloq joylarda, chekka hududlarda, to'y marosimlarda asosiy nima sifatida foydalanadi. Choy qaynatadi. Shunday. Mana shaharda ham. Zamonaviy to'yxonalarda ham choy qaynatishda, samovarda foydalanilyapti hali hanuz. Bu yerda kulolchilik buyumlari bor, ya'ni sopol ko'zalar, sopol xumdonlar. Eksponatlardan xulosa qilib aytadigan bo'lsak, Payariq tumanida insoniyat, ya'ni mehnat jamoalari juda ham qadim davrlardan boshlab mehnat qilganlari, mana shu hududda yashab istiqomat qilganliklaridan bevosita dalolat berib turibdi. Qayerdan topilgan bu sopol buyumlar? Payariq tumanining barcha chekka hududlaridan topilgan. Masalan, oladigan bo'lsak, Payariq tumanining Alamli qishlog'idan topilgan, Ko'ktepa yodgorligi bor, qadimgi yodgorliklardan, mana shu yodgorliklardan, obidalardan ko'plab ashyoviy buyumlar topilgan. Aholining munosabati qanaqa muzeyga? Muzeyni tashkil qilganimizdan keyin fuqarolar tomonidan juda ham ijobiy fikrlar bildirildi. Qiziquvchilarning soni kundan kunga ortib bormoqda. Muzeyimizga tashrif buyurib, eksponatlar bilan tanishib, biz o'sha Payariq tumanining tarixi, o'tmishi, ajdodlarimizni qanday mehnat mashg'ulotlari bilan band bo'lganliklari bilan juda ham qiziqyapti. To'g'ri, bu tomonni aytishimiz mumkinki, hozirgi bu eksponatlarimiz biroz kamlik qiladi, lekin bu muzeyni tashkil qilish uchun dastlabki qadamlar qo'yildi tuman hokimining tashabbusi bilan. Mana shu narsani biz kelajakda bosqichma-bosqich rivojlantirib, o'sha zamonaviy, juda ham eksponatlari ko'p bo'lgan keng qamrovli muzeyga aylantirish
uchun barcha chora-tadbirlarni biz belgilab olganmiz. Odamlar kelyaptimi tomoshaga? Albatta, muzey bilan yaqindan tanishgani bu yurt bilan qiziquvchilar soni kundan-kunga ko'payib bormoqda. Yoshlar, yosh katta ulug' insonlar, otaxonlar kelib, o'zlarida bo'lgan mana shunday eksponatlarni o'zi uchun tarixiy bir ahamiyatga ega deb bilgan ashyolarni tuhfa sifatida mana shu muzeyimizga joylashtirib ketyaptilar. Muzeyni mavjudligini hozir butun payariqliklar biladimi? Albatta, bu Payariq tumanida muzey tashkil etilganligini ijtimoiy tarmoq gruppalarida, kanallarida, tumanimizni veb-saytlarida, ijtimoiy tarmoqlarda to'liq batafsil ma'lumotlar berilib, unga tashrif bo'yicha e'lonlarni biz berganmiz. Tumanimiz aholisining qariyb 90-92% aholisi tuman muzey tashkil etilganligidan xabardor bo'lgan desak mubolag'a bo'lmaydi. Payariq deganim asl ma'nosi bu Jomboy hududida Mirzariq deydi. U tomonda Bulung'ir kelgan, mana shu ikkalasi birlashgandan keyin bu yerdan ikkita ariq chiqadi. Bittasi Payariq, ikkinchisi Bulung'ir arig'i. Payariqidan mana shu nom kelib chiqqan. Odamlarning aytishlari bo'yicha bu 20-30 yillardan boshlab kavlangan ariq. 20-asrning 20 yillari boshlab kavlangan deyiladi. Lekin mana manbalarda Abu Tohir Xo'jani Samaray asarida o'sha katta ariq deb aytiladi. O'sha katta ariq bo'lsa gap ketadi, chunki hali bu yerda 3-4 km narida juda katta To'rkul tepa degan joy bor. Bu qadimda qishloqlar bo'lgan bu yer. Mana Qorasuv bo'ylarida qishloqlar bo'lgan. Bu antik davr yodgorligi. Bu 2000-2200 undan ham qadimgiroqdir. Markaziy Osiyodagi eng qadimgi shahar qoldiqlari ekani aniqlangan bu Ko'ktepa. Turli xil lahjalar bor bu yerda. Endi bizda o'zbek tilimizda, o'zbek tilida asosiy 3 ta lahja bor. Birinchi O'g'iz lahjasi, Qarluq lahjasi va Qipchoq lahjasi. Bu yerda bir 2-3 xil lahjani ko'rish mumkin. Bu bizda chelak xalqini tilida. Bu yerda masalan O'g'iz lahjasiga ham yaqin ketadi. Bu yerda ko'p mana Forish tomonidan keyin Bog'dalniq deydi, Norvondan kelgan, Forishdan kelgan bu yerda xalq yashaydi. Bu yerda endi aslan chelak zonasida, Payariqda kam, aslan chelak zonasida. Bular tili o'sha qadimgi O'g'iz tiliga yaqin ketadi. Undan keyin bu yerda xalqi bor, mana bu yerda qichoqlar bor. Masalan, Cho'rash deymiz, bizning qishloqlar, mana Payariq chelak atroflarida aslan u yerda qichoqlar yashaydi, katta miqdorda qichoqlar yashaydi. Bularning tili qichoq lahjasi. Qichoq lahjasi. Keyin yana bittasi bor, Qarliq lahjasi deydi. Endi bu Farg'ona vodiysi, Toshkent zonasi. Bular Qarliq lahjasida gaplashadi. Endi o'zbek tilida asosan 3 ta yirik lahja bor. Endi bu yerda aslan shu bu yerda qisman katta miqdorda bu yerda qipchoq lahjasi va qisman o'g'iz lahjasi ham bor bu yerda. Ana endi Payariq tumani madaniyat bo'limi qoshida faoliyat olib borayotgan Chinor folklor etnografik ansamblning faoliyati bilan tanishamiz. Albatta, ular ijrosidagi kuy-qo'shiqlardan ham bahramand bo'lamiz. Mustaqillik bo'ldi ukam, sen hech kimdan emassan kam. Mustaqillik bo'ldi ukam, sen hech kimdan emassan kam. Oyoqqa tur ko'rmayin g'am, men ham senga bo'lay hamda. Oyoqqa tur ko'rmayin g'am, men ham senga bo'lay hamda. Hey aha, hey aha, hey aha. Bizni Chinor folklor jamoamiz Payariq tumanida 1986 yıldan bu yoqqa faoliyat yuritib keladi. Tumanimizda jamoasi tumanimizda bo'ladigan tadbirlarda, elimizni, xalqimizni xursandchilik kunlarida, to'y marosimlarida xizmat qilib kelmoqda. Shu qatorida Navro'z bayramlarida, mustaqillik bayramlarida, viloyat tadbirlarida, respublika tadbirlarida o'zining repertuarlari bilan faol ishtirok etib kelmoqda. Jamoamizda hozir 30 ga yaqin ishtirokchilari bor. Mavsumlarga bag'ishlangan qo'shiqlarimiz bor. Bahorga Payariqim degan qo'shig'imiz bor. Shu Payariq to'g'risida hamma qo'shiqlarimiz ham o'zimizning hududimizga, o'zimizning viloyatimizga xos udumlarimiz bag'ishlangan qo'shiqlarimiz bor. Masalan, boshqa tumanlarda boshqacha ijro etadi. Bizda boshqa, Beshqirsak bor, Urgutda u boshqacha yo'llarda, Bulung'urda Cho'qqisi bor, boshqa yo'llarda aytadi. Bizni Payariq tumanimizda o'zimizga xos, o'zimizga mos bo'lgan
qo'shiqlarimizni, urf odatlarimizni ijro etamiz bizlar. Shunisi bilan biz doim shu nominatsiyalarimizga erishib, hududlaringa xos degan nominatsiya ko'p erishganmiz shunda. Oxirgi qo'shig'imiz mana endi hozir ijro etmoqdamiz, Hashar degan. Shu o'zimizda ilgari ota-bobolarimiz Hashar degan udum bo'lgan. Hashar bilan qilingan ishlar bor. Ariq qazishmi, uy qurishmi, nima ish bo'lsa hammasi Hashar bilan qilingan. O'sha Hashar, Hashar elga yarashar degan qo'shiqni ijro qilganmiz. O'shani ozgina ishlayapmiz hozircha. Endi shuni arafasidamiz, xudo xolasa. Chinor folklor jamoasiga asosan Mustafa aka Suvonov degan bir ustozimiz bor edi. O'sha kishi asos solgan. Chinor deb qo'yishining sababi umri uzoq, bardavom bo'lsin, xalqimizga, elimizga doim xizmatda bo'lsin. Yaxshilik kunlarda, to'ylarda, marosimlarda, mana shu bayramlarda xizmat qilib yursin. Charchamasin, to'xtamasin, bardavom bo'lsin degan ma'noda chinor qo'ygan bo'lsa kerak. Folklor jamoasini faoliyati asosan yoshlarimizga qadr-qimmatimizni, o'zimiz ota-bobolarimiz udumlarini, urf-odatlarini ko'rsatish uchun yoshlar ko'rib o'rganish uchun mencha kerak deb o'ylayman shuni. Narigi mahallani ham, bu mahallani ham hamma kampirlari keladi. Voy, hali mana narsalar tayyormas. Voy, mana bu tomondagi stollar, hali mana bu tomondagi. Olib keladi, qayoqqa shoshasan, uylanish bo'lsa qochmaydi, hamma narsa tayyorku. Kelin, e'tiroz. Hammasini tayyor qilib, taqib qo'yish kerak. Uyalib qolmaysan. Ko'p uyalib. Uyalmayman, shimoshin joravoy. O'zi ana shu mahalladagini ham cha Assalomu alaykum G'anvoy. Ha, yaxshimisan bu chehra? Yaxshimisan Jo'ravoy, yaxshimisan. Yaxshimisan, chachamayapsan. O'zing yaxshimi? G'anvoy, ne yo'llar katta o'g'at? Ha, yaxshi. Assalomu alaykum, akim bor? Yaxshimisan G'anvoy? Qandaysan? Sog'likdan yaxshimi? Bolalar, ne? Yaxshi. Butun mahallada durdurgan bu G'anvoy butun lavrat bo'pti deyishdim. Shuning uchun butun mahallada ayollarni yig'ib kelaverdim. Ha, yaxshi qizlar, yaxshi qizlar, yaxshi, yaxshi. Jo'ravoy, sen shu yerdan yaxshimisan? Nasiba, o'zing yaxshimi? Xudoga shukr, yaxshiman. Alo, velosipedda haydayapsan mahallaga? Sport bilan shug'ullantirish kerak. Senga o'xshab lapang, lapang etib yuraveraman. Payariq tumani madaniyat markazida Payariq tumani xalq teatr jamoasi faoliyat olib boradi. Albatta, tumanlarda teatrlar odatda faoliyat olib bormaydi. Biz kamdan-kam holatlarda bunga duch kelganmiz. Shubhasiz, ulardan biri Samarqand viloyati Payariq tumanida. Men aytgandim senga, aytgandim mana shu qizing nimandir boshlaydi deb. Bilasan-ku ahvolni men ham nima qilay. G'anvoy, qo'y, shunga ham xafa bo'lib yurasanmi? Ha, menga qara, bugun sening eng xursandchilik kuning. Kim bir o'yin kulga qilaylik, menga qara, xafa bo'lma. Teatrimiz 1972-yil tashkil topgan va 1979-yil xalq teatri unvonini oldi. Mana shu paytgacha hozir davom etib kelyapti. Hozirgi kunda tumanimiz hokimligi tomonidan albatta teatrimizga juda katta e'tibor qaratib kelyapti. Yaqinda hokimlik birgalikda spektaklimizni premyerasini qo'ydi. Ya'ni Said Ahmadning Kuyov nomli asari asosida spektakl ishladik, Instagram orqali va o'zimizning mana shu sahnamizga moslab albatta juda yoqdi. Mana shu zal odamlarga to'ldi. Odamlar e'tibor boshqacha bo'ldi. Olini teatrga borsa qiziq bo'lmaydi, boshqacha ekan deb o'ylagandik bizlar. Kirib o'tirganimizdan keyin bizlar mazza qildik. Haqiqatan boyagi teatr ibratxona deydi. Kimdir o'zini ko'radi, kimdir yana bu kiyo spektakl asosan boyagi G'anvoy amaki bo'ydoq bo'ladi. Ya'ni umr yo'ldoshi ajralgan bo'ladi. Ana shu umr yo'ldoshiga boshqa bir umr yo'ldosh topishga, uylanishga, bolalarga, farzandlarga ayta olmaydi. Ertalab turib kirdi, o'zi yo'q beradi. Keyin bolalarga oxiri sal kelishmovchilik bo'lgandan keyin endi shuning uchun uylanaman deb turib, asosiy bu yerdan maqsad
g'anvoyda uylanishi kerak bo'ladi. Va oxirida o'ziga umr yo'ldosh ham topadi. Bu albatta yosh kattalarimiz ba'zi shunaqangi hayotda uchrab turadigan voqealar bo'ladi. Kimdir shundan ibrat oladi, kimdir o'rganadi teatr orqali. Bundan tashqari bizda qirmizi olma bor. Uni ham tashkilotlar qo'yamiz. Yaqin kunda albatta tashkilotlarga borib, o'zlarida qo'yish imkonini qilamiz. Ular bizlarga kelish juda qiyin bo'ladi. Lekin shuning uchun shuni o'zlariga borib qo'yish imkoniyatlarini ko'ryapmiz. Albatta bu tumanimiz hokimiyat tomonidan yordam berib tashkillashtirilyapti hozirgi kunda. Repertuarimizda qirmizi olma, kuyov kiyini, marmar tosh, Toshkentga sayohat nomli ana shuni ham tayyorlash ustida o'rganib ishlab boshlaymiz. 10 tadan ko'p spektakl ishlash orqali masalan, o'qimagan bolalar ham ana shu spektakl orqali ko'ra, Amir Temur, Zahiriddin Muhammad Bobur, Alisher Noila hayotining ijodini ishlasak, bolalar shuni kitobda o'qimagan bo'lishi mumkin, lekin ana spektakllar boya voqealarni rivojini ko'rib esda qoladi. O'qigandan ko'ra ko'rsa esda qoladi. Ya shunday edik, yo biror-bir narsa savol tushsa, ya Alisher Noila shunday shunday qilgandim, ertak spektakl yoki boya sahnada ko'rgandim-ku deb esiga oladi. Payariq tumanimizda albatta mana shu islom diniga eng katta hissa qo'shgan Imom al-Buxoriy haqida ham albatta mana shu tuman hokimi tomonidan tavsiya berildi va shu ustida hozirgi kunda ishlayapmiz. Imom al-Buxoriy kim bo'lgan? Qanday zot bo'lgan? Uni hozirgi kunda yoshlarga yetkazish haqida bosh qotiryapmiz. Albatta butun islom dunyosida mashhur bo'lgan albatta Imom al-Buxoriy bizni payarig'imizda albatta qabrlari joylashgan va shu inson haqida biz xudo xohlasa yaxshi bir spektakl ishlab, xudo xohlasa sizlarni ham chaqiramiz. Albatta xalqimizga yetkazamiz. Albatta bu orqali odamlar, yoshlar kitob o'qishga harakat qiladi. Telefondan birozgina chalg'itgan holda mana shu spektakl ko'rsa, oilaviy kelsa, do'stlari bilan kelsa birozgina dam oladi. Albatta, respublikamizning ko'plab hududlarining o'ziga xos bo'lgan mahalliy taomlari bor. Biz payariqliklardan so'raganimizda, payariqdagi eng mashhur taom bu baliq ekan. Bo'lib ham hozir baliq mavsumi. Mana hozir bittasi qovurilgan baliq, bittasi sovusga dimlangan baliq ixtiyoriy tabga ko'ra. Baliq albatta inson salomatligi uchun juda ham muhim. Chunki birinchidan ko'zning nurini yaxshilaydi, qolaversa baliqda yod moddasi ancha bisyor bo'lganligi sababli ham insonlarga baliq tanovul qilish ko'proq tavsiya qilinadi azizlar. Ana shunaqa gaplar tush paytida biz payariqda baliqxo'rlik qilamiz. Albatta siz ham mana shu mavsumda, ya'ni baliq ko'p tanovul qiladigan mavsumda payariqqa kelsangiz, baliqxonadagi eng mazali baliqlarni sizga tavsiya qilamiz azizlar. Endi bizga yoqimishda ketdik. Bobolarimizdan avloddan avlodga o'tib kelayotgan milliy o'yinlarimizdan biri shubhasiz uloq ko'pkari. Albatta ko'pkarilar er yigitning g'ururi hisoblanadi. Shunday ekan, respublikamizning barcha hududlarida nomdor chavandozlar bor. Ulardan biri shubhasiz Samarqand viloyatining Payariq tumanida. Hozir biz Payariq tumanidagi mashhur chavandozlardan birining xonadonidamiz azizlar. Ana endi chavandozimiz bilan suhbat qilamiz. Ketdik. Yo, necha yoshdasiz? 25 yosh. 25 yoshdasiz. Necha yoshdan beri uloq chopasiz? Siz 15 yoshdan beri. 15 yoshdan. Katta maydonlar necha yoshda kirgansiz? 18. 7 yil bo'pti-da. Xalqaro maydonlarga ham chopasizmi? Ha, Qozog'iston, Qirg'iziston. Nechta chavandoz qatnashadi mana shu uloqlar? Katta kichigiga qarab. Eng ko'pi nechta bo'lgan? 600 ta, 500 ta. 600 ta chavandoz. Birinchi mana shu 18 yoshingizda katta uloqqa kirganingizda bir qo'rquv bo'ladimi? Mana shu chavandoz ko'p. Ko'kka tushgandan keyin bilinmay ketadi. Qo'shilib ketganda. Ha, qo'shilib ketadi. Siz ota bobolaringizdan uloq chopishgan. Hmm. Siz nechinchi avlod? 4. 4-inchi avlodsiz.
En katta savolimiz nima bo'lgan? Maaşım bo'lgan shu 2ta kobut, 3 3 3ta spark maaşlar bo'lgan. Nechta ot bor? 9 ta 10 ta bor. Oxirgi uloq qaysi bo'ldi qatnashganingiz? Og'dada uloq bo'ldi, shu yubordi, eng oxirgisi bo'ldi. 3 kun oldim bo'ldi. Polvonlarni qanaqa e'lon qiladi? Mana payarig'dan ixtiyor polvon shunaqa e'lon qiladimi? Samarqanddan dedi. Ha, Samarqand. Chetga chiqsak-da. Ha. Endi Samarqandda payarig'dan deb reklama qilaman. Payarig'da nechta polvon bor? Payarig'da bir 200 ta bor, 150 200 ta. 200 ta polvon bormi? Samarqand viloyati bo'yicha. Ay, ko'p polvon endi aka. Qirg'izistonda kurash bo'yicha 2-chi o'rinni olib kelgan, ot usta kurash bo'yicha. Qanaqa bo'ladi ot usta? Shu yerda qanday kurashasiz? Shuni ot usta qilasiz-da. U ancha qiyin bo'lsa kerak bu. Ha, ha. Qirg'izistonlik polvonlar ular ham kuchlimi? Ha, kuchli, kuchli. Eng kuchli raqiblar qayerdan bo'ladi odatda? Mana shu ko'pkarida. Masalan, Buxoro, masalan, Navoiy, Jizzax, Sirdaryo, Toshkent. Mana shu chamandozlar bilan ham o'zaro aloqada, bir hamkorlikda bo'lib turasizlarmi? Tajriba almashishlar. O'zbekiston terma jamoasi ham bo'ladimi? Boshqa davlatlarga chiqqanda? Ha, bizda bir bor edi, Qirg'izistonga 2-chi o'rinni olib keldik. 5 talik komanda bo'yicha. Kim birinchi o'rin bo'lgan? Mezbonlarmi? Ha, Qirg'iziston bo'ladi. O'zbekistonda ham o'tkaziladimi mana shuni qo'yin? Ha, Qashqadaryoga o'tkazdi bir biltirmi. Ko'pkarida asosan necha yoshli otlar chopadi? 7 yoshdan 10 yoshgacha eng zo'r paytda chopadi. Otni ruhiyatini qanaqa ko'tarasiz? Tayyorlikkan ot o'zi bilib turadi ertalab. Uloqqa borsin o'zi biladi otlar. Gaplashasizmi ot bilan? Ha, gaplashib turamiz. Nima deysiz shu paytda, bu kirishdan oldin? Nima deymiz? Ha, nima deysiz? Tulporim deymiz. Sharmanda qilma, o'zingdan o'yinni ajratib chiq deymiz-da. Bu seni ham, meni ham obro'yim deysiz-da. Shunda, ichimizda nima narsa deymiz? El yurtda boshimizni ko'tarib yurishimiz bor deysiz. Shunday, shunday to'g'ri. G'olib bo'lishga harakat qiladi. Ha, g'olib bo'lmasa kayfiyati bo'lmaydi, yem yemaydi. Shunaqa holat ham bo'ladi. Ha, shotda bo'ladi aka. Oldiga yemish bersam, yemasdan jim turadimi? Xafa bo'lib. Ha, yeydagi yerda gap qo'yadi-da unda. Qanaqa qilib ruhiyatini ko'tarasiz o'sha paytda? Yana uloq qilib chiqasiz, keyin zo'r chiqsa, keyin ruhiyat, kayfiyat zo'r bo'ladi. Bungacha kayfiyat ko'tarilmadi. Yo'q. Ko'pkari bormi yana? Ha, ha. Qachon bo'ladi? 28. Samarqand. 28 dekabr. Mana shu ko'pkarida omad tilayman. Albatta xalqaro maydonlarda doim eng yuqori pog'onalarni egallasanglar. Biz bundan faqatgina faxrlanamiz, xursand bo'lamiz. Ota-bobolarimizdan qolgan quloq ko'pkari o'yinlari juda o'rinli bo'lib, nafaqat O'zbekistonda qolaversa, qo'shni respublikalarda ham chavandozlarimiz sovrin o'rinlarni olib kelmoqda. Shu jumladan bizning payarig'imiz viloyatimizda eng nufuzli o'rinlarni egallashiga sababchi bo'lgan chavandozlarimiz deb hisoblaymiz. Men Ixtiyorjon o'zining yoshlik chog'idan maktabda o'qib yurgan paytda ham sport bilan shug'ullanardi. Keyin 12-13 yoshga kirgan paytda bobolardan qolgan uzumlik otga minish boshlandi. Ixtiyorjon nafaqat tumanimizni, qolaversa viloyatimizni ko'zga ko'ringan chavandozlardan biri hisoblanadi. Bu udum ota bobolardan o'tib kelyapti. Hayit bobomiz, Uroqboy bobomiz bularga ta'lim bergan ustozlardan bo'ladi. Chavandoz yigitlar bizamiz faxrlanamiz. Kibrlikka berilmasa, kattani kattadek, kichikni kichikdek hurmat qilsa, yoshlarga o'rin bersa, biz o'ylaymiz chavandozning hech qachon saviyasi pastga tushmaydi. Islom olamining yetuk darg'alaridan biri bo'lgan Imom Buxoriy ziyoratgohi Payariq tumanining Qartang qishlog'i hududida joylashgan. Mazkur qishloq hozirda Xo'ja Ismoil mahallasi nomi bilan ataladi. Ziyoratchilar emin-erkin ziyorat qilishlari uchun barcha qulaylik va shart-sharoitlar yaratish maqsadida hozirgi paytda ziyoratgoh hududida qurilish, ta'mirlash ishlari olib borilmoqda.
Nasib olsa yo'l bo'ylab ijodiy jamoasi ta'mirlash ishlari nihoyasiga yetgandan so'ng albatta ziyoratgoh haqida maxsus ko'rsatuv tayyorlab sizning e'tiboringizga havola qiladi. Qadrli do'stlar, shu bilan bizga ajratilgan vaqt ham nihoyasiga yetdi. Bugun kun davomida Samarqand viloyatining Payariq tumanidagi bir nechta manzillarga bordik, ko'rdik, o'rgandik va albatta o'rganganlarimizni sizning e'tiboringizga havola qildik. Yo'llar, taqdirlar va manzillarni bir-biriga bog'lovchi asosiy vosita hisoblanadi. Umringiz magistral yo'lidek uzoq bo'lsin. Salomat bo'ling.